Assalomu alaykum sevimli Ўқотар Буржиларим. Men Mila Davlетова va bu sizning 2021-yil Август ойи uchun Мунажжимлар Башоратингиз. Va nihoyat endi oylik garoskoplaringizni chiqarishni boshlayman inshaalloh. Lekin men hozirda yangi kanal ochish va o'sha kanalda davom ettirishni rejalashtiryapman. Afsuski planetalarning hozirgi holatlarda turishi bunga imkon bermayapti. Chunki bilasiz, Saturn va Uranning kvadrat holati hammamizni qiyin ahvolda tutib turibdi. Saturn quyoshga qarama-qarshi holatga o'tdi. Bu ham qiyin holatlarni keltirib chiqardi. Shunday bo'lsa-da harakatda davom etamiz. Meni kanalimga obuna bo'lishni unutmang, iltimos. Klass bosib, kommentariya ham yozing. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni Astrendent burjingiz bo'yicha ko'ring. Agar Astrendentingizni bilmasangiz, mening Natal karta va Astrendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Astro konsultatsiya olmoqchi bo'lganlar Telegram kanali orqali murojaat qilishingiz mumkin. Demak, avgust oyida nimalar sodir bo'ladi? Bir ko'rib chiqaylik. Ўқотар Буржиларим, Август ойида Марс сизнинг 10-уйингизда. Иш, карьера, статус, ютуқлар ва ҳаётдаги орзу-мақсадлар секторида туради. Энди сиз нима билан шуғланиш кераклигини тушуниб етасиз. Сизнинг қандайдир бир мақсадингиз пайдо бўлади. Балки сиз ишга чиқасиз ёки шахсий бизнесингизни бошлайсиз. Янги иш лойиҳаси бўлиши мумкин. Балки сизнинг мартабангиз ошади ва сизнинг ишларингиз кўпайиб кетади. Ишда жуда фаол бўласиз. Ёки сиз ўқишга кирасиз. Хуллас, Марс сизни иш, карьера, статусингиз ва ҳаётдаги мақсадларингиз сари нималарнидир қилишга ундайди. Siz endi o'z statusingizni o'zgartirish uchun kuch sarflaysiz. Masalan, ishni o'zgartirishga yoki o'qishga kirishga yoki turmush qurishga harakat qilasiz. Yoki farzand dunyoga kelishi uchun tayyorgarlik ko'rasiz. Pensiyaga chiqib boshqa ish bilan shug'ullanishga qaror qilasiz balki. Rahbaringiz yoki otangiz bilan bog'liq biror hodisalar ro'y beradi. Balki siz davlat idoralariga murojaat qilasiz, bilmayman. Lekin shuni aytib o'tishim kerakki, Mars shikastlanish, yiqilish yoki travma olishni bildiradi. Bunda ehtiyot bo'ling. Mars qonni, temperaturani, kuyish yoki skalpelni timsol etadi. Tushundingiz-a? Yaxshisi energiyangizni sport va mashg'ulotlarga sarflashingizni maslahat beraman. Zotan hozir Mars Yupiterga qarama-qarshi holatda turibdi. Bunda o'pkani asrang, tana temperaturasi ko'tarilishi mumkin. Shuningdek, yong'inlar chiqishidan ehtiyot bo'ling. Mars janjalni ham berishi mumkin. Bunda siz rahbaringiz yoki otangiz bilan urushib qolishingiz mumkin. Muomalangizga e'tiborli bo'lasiz. Venera ham 10-uyingizda turibdi. Venera go'zallik, pullar va sevgi planetasi, demak, ishingiz bo'yicha yoqimli xabarlar bo'lishi mumkin. Moliyaviy loyihalar kelishi mumkin yoki katta klientlar bilan kelishuvlar bo'ladi. Sizga ish taklif qilishlari mumkin. Balki ishda mavqeingiz oshishi bo'ladi. Ishdagi ishq mavzusi bo'lishi ham mumkin. 8-avgustda sizning 9-uyingizda chet el sayohatlar, oliy ta'lim, yuridik hujjatlar, sud masalalari sektorida yangi oy chiqadi. Quyosh va oy birlashadi va yangi oy yangi energiya tug'iladi. Bunda yangiliklar va boshlang'ichlar bo'ladi. Hatto sizning orzuingiz ro'yobga chiqishi mumkin. Bunda boshqa davlatlarda ham ko'rishlar mumkin bo'lgan onlayn ishlar haqida sizga fikr va g'oyalar keladi. Aftidan siz hayotda nimalar bilan shug'ullanishingiz kerakligi haqida bir qarorga kelasiz. Demak, ta'lim olish, ta'lim berish, chet el bilan bog'liq ishlar va chet ellik bilan munosabatlar bo'yicha yangiliklar bo'ladi. Chet elga ketish bo'lishi ham mumkin. Ehtimol siz chet elga ketishga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz, endi sayohatga ketishingiz mumkin. O'qishga yoki ishga ketasiz. Balki siz ta'lim bo'yicha biror biznesni boshlaysiz. Malaka oshirish bo'lishi ham mumkin. Maqolalaringizni chop etishingiz mumkin. Shuningdek, viza, propiska va yuridik hujjatlarning mavzulari yuzaga kelishi mumkin. Yoki sud masalasi ko'rilishi mumkin. Boshqa millat vakili bir inson bilan tanishuv bo'lishi ham mumkin va romantik munosabatlar boshlanishi mumkin, bilmayman. Ikkinchi marta turmush qurmoqchi bo'lsangiz, bu haqda yangilik bo'ladi va u boshqa millatli bo'lishi ham mumkin. Shuningdek, siz nevara ko'rishingiz ham mumkin. 11-avgust kuni Venera Pluton bilan yaxshi burchakda turadi. Bunda sizga katta pul yoki sovg'alar keladi yoki sevgi munosabatlaringiz ajoyib bo'ladi. Ushbu kunlarda moliyaviy kelishuv va shartnomalar tuzing. Turmush o'rtog'ingiz bilanmi yoki hamkorlar bilanmi pul mavzusini qisqa va aniq gaplashib oling. Foydasini albatta ko'rasiz. 12-avgustda Merkuriy ham 10-uyingizga kiradi.
10-chi uy kelajak bilan bog'liq orzu niyatlarni ham timsol etadi. Merkuriy muloqotlar, xabarlar va hujjatlar degani, demak, ish bo'yicha uchrashuvlar va muloqotlar ko'payadi. Qandaydir hujjatlarni imzolash mumkin, masalan, ishga kirish shartnomasini imzolaysiz yoki ish bo'yicha sayohatga ketasiz. Shuningdek, orzu niyatlaringizga erishish uchun bosh qotirasiz. Buning uchun qadamlar tashlaysiz. Balki boshqa joyga ko'chish bo'lishi ham mumkin. 17 avgustda Venera endi sizning 11-chi uyingizga. Do'stlar, kollektiv, guruh va jamoalar, ijtimoiy tarmoqlar, internet sektoriga kiradi. Bunda do'stingiz sizni kim bilandir tanishtirib qo'yishi mumkin va sizning sevgi munosabatingiz boshlanishi mumkin yoki pul keltiradigan klient bilan tanishuv bo'ladi. Guruh va kollektivda yoki internetda tanishuvlar bo'lishi mumkin. Shuningdek, bajargan ishlaringiz bo'yicha natijalar va daromadlar keladi. Uran ko'pdan beri sizning 6-chi uyingizda. Ish, salomatlik, hayot tarzi, xizmat, majburiyatlar va mas'uliyatlar sektorida turibdi. Uran bu kutilmagan hodisalar va syurprizlar degani va 20 avgust kuni Uran retrograd holatga o'tadi va deyarli 5 oygacha, 15 yanvargacha orqaga harakatlanadi. Demak, endi sizning ishingiz, salomatligingiz yoki kun tartibingiz kutilmaganda o'zgarishi mumkin. Balki endi sizning biron-bir mas'uliyat va majburiyatlaringiz paydo bo'ladi. Masalan, uy hayvoni olasiz va u bilan shug'ullanish uchun sizning kun tartibingiz o'zgaradi. Yoki kimdir kasal bo'lsa, unga g'amxo'rlik qilishingiz kerak bo'ladi. Ishingizning tuzilishi o'zgaradi. Masalan, uyda onlayn ishlashga o'tasiz yoki uyda ishlayotgan bo'lsangiz, endi boshqa joyga qatnab ishlashni boshlaysiz. Bilmayman, xullas sizning kun tartibingiz kutilmaganda o'zgaradi va bu 5 oygacha davom etishi mumkin. Qo'lostingizdagi ishchi ketishi mumkin va endi sizning majburiyatlaringiz ortadi yoki singlingiz siznikiga kelib yordam berib turishi mumkin. Transportingiz buzilishi va uni tuzatish bilan ovora bo'lishingiz mumkin. Salomatligingizga ham e'tibor bering. 20 avgustdan keyin qo'llaringizning tomirlarida yoki umuman qon aylanish sistemasi yoki tomirlarda buzilishlar bo'lsa, doktorga murojaat qiling. Har xil o'tlardan foydalanishingiz ham mumkin. 18 avgustdan 22 avgustgacha yangi texnologiyalar bilan tanishishingiz, internet yoki programmalar bo'yicha o'qishlarga yozilishingiz mumkin. 22 avgustda sizning 3-chi uyingizda ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil, aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport sektorida to'linoy sodir bo'ladi. To'linoyda doim vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi va oxirgi nuqta qo'yiladi. Va doim juda his-tuyg'uli kechadi. Bu suhbatlar va muloqotlar sektori bo'lganligi uchun sizda yangi tanishuvlar, yangi aloqalar, yangi kasb malakalar va yangi dokumentlarning mavzulari bo'lishi mumkin. Balki siz o'qishni tugatasiz, imtihon topshirasiz va sertifikat yoki litsenziya olasiz. Ehtimol siz endi ko'chishga qaror qilasiz va sizning muloqot doirangiz o'zgaradi. Yoki siz ko'p qisqa sayohat qilasiz yoki uzoqqa sayohatga ketasiz. Balki endi biletni iziga tushasiz va ko'chib ketish uchun tayyorgarlik ko'rasiz. Shuningdek, siz o'qishingizni o'zgartirasiz yoki biror kurslarga yozilasiz. Texnika bilan bog'liq mavzular bo'ladi. Masalan, siz haydovchilik guvohnomasi olasiz yoki avtomobil oldi-sotdi masalasini hal qilasiz. Shuningdek, siz endi ko'proq vaqtingizni internetda o'tkazasiz yoki bloger bo'lishga qaror qilasiz. O'z kasb va malakalaringizni, mahoratingizni ko'rsatish uchun sizga jasorat kelishi mumkin. Balki yangi telefon, kompyuter yoki boshqa texnik uskuna sotib olasiz. Ehtimol qo'shningiz ko'chib ketadi, balki qarindoshlar, opa-singlingiz yoki aka-ukalaringiz haqida biror yangiliklar bo'ladi. Masalan, ukangiz turmush quradi yoki singlingiz homilador bo'ladi. Xullas, to'linoy doim his-tuyg'uli kechadi. Balki ular bilan bog'liq bo'lgan vaziyat oydinlashadi. Mehmonga kelishadi yoki siz ularnikiga borasiz. Demak, to'linoyda muloqotlar, kelishuvlar va suhbatlar ko'p bo'ladi. Oyning oxirida Merkuriy ham endi sizning 11-chi uyingizga kiradi. 11-chi uy kelajak bilan bog'liq orzu-niyatlarni timsol etadi. Demak, endi sizning kelajak bilan bog'liq yangi fikr va g'oyalaringiz paydo bo'ladi va o'z hayotingizni qaysi yo'nalishga yo'naltirish borasida ma'lumot to'playsiz. Xullas, Merkuriy sizga kelajaging haqida o'yla deydi. Nimalar qilish mumkin, bosh qotirgin deydi. Bilmayman, Ўқотар Буржи, sizda avgust oyida karyera, uchrashuvlar va muloqotlar borasida imkoniyatlar ko'p bo'ladi shekilli. Sevimli ўқотарларим, avgust oyi sizga omadli va baxtli kelishini tilayman. Kanalimga obuna bo'lib, kommentariya yozib, aktiv harakatda bo'lsangiz, bu menga motivatsiya beradi va shunda men siz uchun xizmat qilishga harakat qilaman. Ko'rishguncha, ўқотар Буржи.